hozir dada cho'milgani boraylik, cho'miltiring desa, ana bolangizga 400 mingga basen gaplashasiz. Shapka, ko'ziga ochki, qulog'iga quloqchin, burunchen, og'izchin. Bizni yoshligimizda eslaylar, dada cho'milgani olib boring, siz katta loyqa suv, ko'lmay zo'r suylanlar yuradi mana qilib. Buni tagini hech kim bilmaydi. Cho'milmoqchimi deng o'g'lim? Shunday shu yerda. Bu suzishni biladimi? Hech kim diqqat. Dada shunday otib qo'yib, nosik, ana nima bo'ldi? Traktorku. Daraxt tomirini ushlab, bir narsa qilib chiqqas. Hozirgilar basendan chiqqandan keyin banni xalatga o'rab, shampunlab, yuvib, qurit ungacha kiyimi kir mashinada yuviladi. Bizni paytda kir mashina bormi? Ana suvdan zo'rg'a o'lim bilan olib chiqasizda keyin